Kuzatib, laykni bosib, ota onangga ming rahmat deb yozib qo'llab-quvvatlab turgan obunachilar uchun 3 million 300 ming so'mdan bir chek olgan odam. Baraka top. Hop, qo'lingiz. Gol 3 million 600 ming so'mdan olgan odam baraka. Kelar, bugun videoni o'tkazaman, oxirigacha ko'ring. Inshaalloh Qo'chqorga o'ta ham zo'rlari kelgan. Xudo xohlasa. Videoni iltimos yaqinlarga tarqating. Birodarlar. Assalomu alaykum, Chorva kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, chorva ishqibozlari. Bugun Xudo xohlasa hafta kuniga shanba, 20 dekabr 2025 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'iga o'sha trendda ketayotgan arzonchi Rivojiddin do'stimizni mini qo'y firmalaridamiz. Yangi partiya qo'chqorlarimiz yetib kelgan. Hammaga shunaqa qo'chqorlardan boqish nasib qilsin, qo'y qo'ralarida 500 ta 1000 ta iloyim Xudo xohlasa. Laykni ayamay bosib, hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, tugmasini bosib qo'ying, qo'ng'iroqchani chalib qo'ying. Biz chiqarayotgan videolar inshaalloh sizlarga muntazam ravishda SMS borib turadi. Voy jonivor, jonivor akalar. Yaxshi narsaga hamma qiziqadi baribir. Mana yaxshisini boqing. Inshaalloh rahmatini aytasiz. Qo'y ko'p akalar. Qo'yda sorti bilan sortida farqi bor. Qo'yni yomoni bo'lmaydi. Lekin qo'yni zo'rini olamiz, boqamiz degan akalarni tavsiya qilaveramiz Xudo xohlasa. Mashalloh. Assalomu alaykum. Do'st, sizmisiz? Sizlar sizlar aytmasam ham Rivojni qo'yib bo'lsa kerak desa kerak. Trendtasizda, trend to'qotmang. Iloji boricha harakat. Qo'zini zo'rlarini olib keling, yoshlar. Videoni oxirigacha kuzatib tursa, Xudo xohlasa, laykni bosib, chiroyli qilib, ota onangga ming rahmat deb duo qilib tursin. Qo'zini zo'rlari chiqadi, narxi ham yengil bo'ladi. Xudo xohlasa inshaalloh o'zim mana yaxshi niyat qilyapman. Xudo xohlasa narxi ham yengil bo'ladi. Xudo xohlasa. Birinchi partiyamizga oshna soni 9 dona. Hammasi urug' bor, nasllik bor. Voy jonivorlar, jonivorlar. Nasllikka o'zim tarbiya qilib boqaman degan obunachilar uchun, ishqibozlar uchun oshna. Gap yo'q. Gap yo'q. Ularda yosh qanaqa endi yosh oyliklari? Yosh oyliklari 8 oylig'i ham bor, 9 oylig'i ham bor, 10 oylig'i ham bor. Ha, xullas 8 8, 9, 10 oylik atrofi. Atrofida. Ha. Yo'q. Buni bo'ylarichi yerdan balandligi. Yerda balandligi ko'ramiz. Qani? Menga qara, to'xtab tur. Qara. Hozir mashq bo'lsa kerak kichkinasi. Shularchi shu kichkinasini. Shu kichkinasidan boshlaymizmi? Ha, kichkinasidan boshlaylikchi. Bismillahirrohmanirrohim. O, bo'ylari 80. 80 ekan. Ushlan, ha. Bitta katta, bitta Ushlang, polvon ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling, sudrab ketib qolmasin. Yuz, garbonoz, xullas har tomonlama kelishgan shuni. Qo'yan to'g'ri. Oyoq to'g'ri qo'y, polvon. Ha, endi to'g'ri bo'ldi. Xo'p, bunisi 86 ekan. 86, 85 atrofida. Polvon, turib. Ha, 80 dan 85 gacha olish olsin shuni. 80 santimetrdan 85 santimetrgacha. O'zi qanaqa qo'zilig'i video davomida ham ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Tepasiga kelib ko'rib olishsa ham yaxshi bo'ladi. Demak, hammasi urug' bor, zot yo'nalishi yoshmi? Xudo xohlasa olgan odam zo'r baraka topadi. Inshaalloh. Hammaga nasib qilsin shunaqa zo'ridan boqish. Xo'p, bo'ylarini Xudo xohlasa akalar 85 plus minusga olishaveradimi? Ha, 80 dan 85 gacha olish olsin. Siz mana shunaqa deyishingizni bilamiz o'zi. Bularni narxi nima deymiz endi? Narxi oshna buni bir joyga bo'ladigan bo'lsa, o oldi qochdi gap qilmaymiz. 1000 dollar, 800 dollar unaqa gap so'zni qilmaymiz. Yashang. So'mda gapiramiz. 6 million 500 mingdan bo'lsa bir joyga оптом hammasi olingan Samarqandgacha доставка si бесплатно yetib boradi oshna. Keling. Telefon qilishsa, siz gapirishingizni oldin o'zim aytib qo'yaver. Telefon qilishsa sunnatiga xeyrisini qilib beramiz. Shunga odam sadaqasi kesar deydimi, nima deydi? Ha, shunaqa degan maqol bor. Xo'p, 9 tasini bir joyga keling endi arzonchisida 500. Yo'q, o'shani hisobiga mana menga qarang, bu qo'zini u 6,5 million so'mdan mana xohlagan bozorlarga chiqsin, hech qayda bozordami, bo'lak yerdami, qayda bo'lsa ham ko'rishaversin oshna. 6,5 milliondan bu qo'zini hech qayda bermaydi. Реально bor haqiqat. Ya'ni qo'y bilan qo'yni farqi bor, misol uchun zot yo'nalishida ham, zotida ham har tomonlama farqi bor. Buni misol uchun biz tarifini ochiq oydin aytishimiz kerakda. Ha, tarifini keltirilmaymiz. Ha, bu falonchini bolasi, pistonchini bolasi deb turib tarifini keltirib berolmaymiz biz. Lekin tarifini keltiradigan bo'lsa 1000 dollarni tepasi sotiladi. Lekin unaqa ish qilmaymiz. Bizga kelgan foyda chiqsa bo'ldi, sotiladi. Конечно. O $1000, $800, $700 unaqa deyish keragi yo'q. So'mda kelgan, so'mda sotamiz, oshna. Gapsiz yo'q. Xudo xohlasa, akalar, haligi juda ko'p aytamizu, bu bozor, magazin emas, aytilingan narx bo'lmaydi. Ha, buni voydod to'g'ri kelmaydigan joydan ham o'tib berilgan. Ha, nima deydi? Telefon qilasiz, lakasi yaqin bo'lsa keling tepasiga, tepasi ko'rib olganga baribir yetmaydi, to'g'risi gapda. Chunki tepasi savdo baribir boshqacha bo'ladi. Yuz bilan yuz ko'rishi, to'g'rimi? Ha, tepa bizda bunday oshna, qara. Tepasiga kelib savdo qilib olsa ham, telefonda savdo qilsa ham, oshna, o'sha. Lekin Bizniki. yuz issiqda. Odamni yuzi issiq, to'ppa to'g'ri tepasiga kelib ko'rib olsa ham yaxshi bo'ladi. Asli yo'q, lekin bu, ha, endi tushungan odam buni bittada oladida. Tepasiga To'ppa kelib to'g'ri. ko'rguncha o'zi telefonda oladigan odam olib bo'ladi. Nimaki narxi arzon bo'lyapti. To'g'ri. Qo'zi zo'r, narxi arzon bo'lyapti. Keyin rost arzon bo'lsa, oshni, qisqa va lo'nda gap. 300 mingdan o'tib qo'ydim, mana 6 million 200 ming so'mdan olgan odam baraka topsin. Buni доставка si qayergacha bo'ladi? Доставка si оптом hammasi olganga Samarqandgacha бесплатно yetib boradi. Qo'chqorni qaranglar, aka. Shu videoni ko'rib turgan holatingizda maksimal yaqinlarga, do'stlarga tarqatib yuboring. O'rta mana zo'ridan olib boq qo'ya olaman deb yuradigan jo'natib, sizdan xursand bo'lishadi. Rivojdan qarang, endi juda ko'pdir sizni klientingiz kuzatishadi, kelishyapti mana tepasiga. Endi arzonchi degan nomingiz borda, biz sizdan so'raveramiz. Siz bozorda 3 million sotadigan qo'yni 2 million 600 qilib bersangiz ham so'raymiz. To'g'risi gapda. Keling. Hop. Chiroyli qilib Yana so'ramoqchimisiz? Telefon qilishaversin, oshna, o'tib Siz bitta beramiz. o'ting, kommentariyani ko'rasiz. Kommentariya faqat otangga rahmat yozishadi. Bo'ldi. 6 million so'mdan olgan odam baraka topsin, oshna. Sizga rahmat. Ota onangga ming rahmat deb duo qilib tursa bo'ldi. 6 million so'mdan keyin yana bittaga. Bitta olshadim, 5 ta olshadim, yoqqan tanlab olishaversin. Оптом hammasi olamiz deysa, oshna, telefon qilsa baribir sunnatiga herisini qilib beramiz. Baribir aytganimiz bo'lmaydi. Magazin emas bu. Telefon qilsa savdolashamiz. Оптом hammasini olganga. Gap yo'q. Ammo lekin video davomida aytib qo'y, oshna. Mana 6 million so'mdan оптом ni narxida yoqqan tanlab olishaversin deyapmiz a. Kamida berolmaymiz lekin. Kamida berolmaymiz. Ochiq aytgan. Endi оптом hammasi olganda kamini qilib beramiz, oshna. Gap yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, videoni tarqatamiz. Lakasi yaqin bo'lsa, Xudo xohlasa tepasiga kelib ko'rib olsangiz yana ham yaxshi bo'ladi. Videoni maksimal do'stlarga tarqatgan akalarimizni qo'y qo'ralarda 500 ta nasib qilsin, shunaqa zo'ridan boqish. Aloqaga chiqing, qolgan ma'lumotni Rivojdan aka o'zlari chiroyli qilib чётко qilib yetkazib berishadi. Hurmatli obunachilar, Xudo xohlasa mana keyingi partiyalarimizga, akalarimizga endi har xil qo'y yoqadi. Mana shunga aytamiz, videoni oxirigacha ko'ring, qaysidir bir partiya sizga tushadi deymiz. Do'stim, bularni soni nechta ekan, Xudo xohlasa? Ularni soni, oshna, 21 dona. Ha, ichida ikkita axtasi bor, chimasi bor. Shunda 19 ta qo'chqor bo'ladimi? 19 dona qo'chqor, aha. Yosh o'liklari qanaqa bularda? Yosh o'yliklari 8 oylik, 9 oylik atrofida. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ylari yerdan balandligi. Yerdan balandligini o'lchayveramiz video davomida. Qani, bitta o'lchab ko'rsatish obunachilarimizga. Polvon sho'ri. Mana qo'chqorni qaranglar, akalar. Xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, 80 atrofida, 79, 80. Shular ikkita uchta tashlab o'chib qo'ying. O'lchayverasiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bunisi ham xuddi shunday. Oshna, 75 плюс, 75 dan 80 gacha oshaversin. Yashang, gap yo'q. Bo'y talashmaydi, Tarziyon bilan. Yo'q, bo'yiga talashilmaydi, oshna. Yemoqchi sinov o'tdi, Xudo xohlasa. Sinovdan o'tdi, bu hijolat yana 3 kun garantiyasi bor. Aha. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, bularni 21 tasini narxi nima deyapmiz endi? 21 tasini bir Arzonchi joyga aka. oshadigan bo'lsa, oshna, merajida qilib bu vaqtni ko'p o'rmaylik. Bo'ladigan Mana ish. yomg'ir ham yog'ib turibdi. Obunachilar ham endi baribir qachondan hojatlar kutib turishadi. Videoda ko'rishyapti, zerikib qolishmasin. Yashang. Oshna, 48 emas, bir joyga bo'lsa 4 million 600 ming so'm yetkazib olib beradi. 21 tasini. 21 tasini bir joyga bo'lsa 4 million 600 ming so'mdan yetkazib olib beradi. Akalar, yemga tayyor. Olib borib, qo'ra qamab yemni beraverasiz. Xudo xohlasa. Ichida bir munnoq qani, manqasi qani yo'q. Yo'q, unaqasi yo'q, behijolat. Olib borib yemni berib. Kelib ko'rib olishingiz ham mumkin. Tepasida o'zingiz chiroyli qilib qo'ydi holatini. Xo'p, 4 million 600 ming so'mdan. 4 million 600 ming so'mdan bir joyga bo'lsa, mayli, sunnatiga herisini qilib beramiz, Endi oshna. arzonchi aka deb, to'g'risiga biz ham aytaveramiz, baralla ismingiz emas, nomingizni. Yashang, Endi rahmat. shu arzonchiligingizni baribir ko'rsatasiz. Yo'q, shu arzon bo'lyapti o'zi. 48 dan sotilyapti oshna, shunaqa qo'zlar baribir 48 sotilyapti. Asli ham, hozir ham 48 sotilyapti. Просто endi. Narxi arzonroq keldi, arzonroq qo'yyapmiz. Rivojdan qarangda, mana xudo xohlasa hoji hojatolarimizniki ko'rishib turishdi pensiyani puliga misol balkim ikki kishi bo'lib olib qo'yishar 21 tani, ha? Kimdir 10 ta, kimdir shu hojatolar ham ko'rib turish. Keling, chiroyli qo'yib bering shularga. Vallahi shuna bitta Rahmatini qisqa bo'lunda qilaylik, ha. Olishsin, baraka topsin, ota onangga ming rahmat deb duo qilsin vallahi shuna. 46 emas, 4,5 emas, 4 million 400 ming so'mdan bir joyga ketdi. Yoringiz. Og'a odam baraka topsin. Mana akalar, hamma muammoni yechsa bo'ladi akalar. Mana aytdik, bu bozor, magazin emas, aka, arzonchi. Telefon qilsangiz yana sunnatlarga o'tib berishaveradi. Оптом hammasini olamiz deysa oshni sunnatiga herisini qilib beramiz. Aytganimiz bo'lmaydi. Magazin emasda bu, chunki aytganimizni sotmaymiz. Lekin buni ichida hozir mana qarang. Bitta, ikkita, beshta, 10 ta yoqqan tanlab olish olsin, оптом narxida oshni. 100 ming plyus, 200 ming plyus demaylik. Bilasizda, оптом narxi demaylik. Yoqqan tanlab olish olsin, tanlab olishga kamida berilmaydi. Lekin оптом hammasini o'ng'a bari sunnatiga herisini qilib beramiz qo'shni. Telefon qilsa ham, kelishsa ham aytganimiz bo'lmaydi. Aytganimizga sotmaganmiz u. Duo qilib tursa bo'ldi oshna. Olishsin, baraka topsin. Доставка miz? Доставка miz оптом hammasini olingan Samarqandgacha бесплатно. Bitta, ikkita, to'rtta, beshtaga vodiy bo'ylab бесплатно. Toshkentdan bo'lsa, beshtadan ko'proq olsa бесплатно yetkazib oladi. Gap yo'q. Aloqaga chiqasiz, qolgan to'liq ma'lumotni o'zlari berishadi. Yaxshi narx bo'ldi. Videoni yaqinlarga jo'natib qo'ying. Xudo xohlasa mana keyin partiyalarimizga, bular ham yirik variantlardan ekan, bular ham. Yirik variantlar oshna bular. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, soni 9 dona. Yoshlari 9 oylik, 10 oylik atrofida. Qo'ybaslarni video davomida o'lchaveramiz. Qani, tushaylar qo'lg'onlar. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Barakasini bersin olganga, sotganga. 80 dan tepada ekan, bular 82. Shular, bitta ikkita. Ushoring, ushoring Bitta qo'lg'on. kichkinarog'ini ham ko'rsatib qo'yinglar. Bitta. Hop, bunisi 77, 76, 77 atrofida ekan. 80 плюс минус oshna. Qo'ybas. 80 плюс минус ga hisoblab olamiz. Bular yem yegan bular. Ha, yemini yeb turma, ozmoq yemini yeb turma. Aha, o'zi badani jiri ko'rinib turibdi qo'chqorlar. Yemini yeb turma ozgina. Badan yaxshi har qiling. Xudo xohlasa borgandan keyin hali yemni davom etkazib ketishaveradi. Narxi nima deymiz? To'qqiztasini bir joyga. Soni ozgina, sozgina mana. Bir joyga bo'lsa oshna qisqa lo'ndaga. Bitta bang'illadi. Ha. Oxir точка sini aytib qo'ya qolaymi? Точка ni ayting. 4 million 500 ming so'mdan bo'lsa bir joyga ketaveradi. Og'a odam baraka. Sog' bo'lsin, otangizga rahmat. Akalar, 9-10 oylik atrofida xudo xohlasa. Hop. Olib borasiz, yemni taniydi, yemni berib boqaveradigan variantlardan inshaalloh. Endi qarang. Boshla. Ha, keling, qo'lni bering. Aytdik-ku, biz boshida shu videoda ham aytdik-ku. Keling, shu to'qqiztasini bir joyga yozib bir nima o'tib bering. Ha, o'tib beramiz. Telefon qilsa baribir o'tib beramiz. Oshna. Shoshiltirib qo'ying. Arzonchisida biz so'raveramiz sizdan to'g'risiga. Keling. Oshna Hop, o'zi bering, yaxshi keling, narsa xursandchilik bo'lyapti. bilan. Hoji bolalarimiz ko'rib turish duo qilib qo'yishyapti. Televizorga ular ko'rishyapti hozir mana. Keling, duo qilib. Bo'ldi, 4 million 400 ming so'mdan buni ham og'a odam baraka topsin. Sunnatiga o'tib berasiz buni ham. Ha, o'tib beramiz, aytganimiz bo'lmaydi, o'tib beramiz. Akalar, aytilingan narx bo'lmaydi. 4 million 400 ming so'mdan yana o'tadigan joyi bor. Tushunaver. Endi hammani sharoiti har xil. Bitta olamiz degan akalar bor, ikkita olamiz degan aka qanday qilib beramiz? Оптом narxida yoqqan tanlab olish olsin. Duo qilib qo'ysa bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, shunda kommentariyaga kirib, otangga rahmat deb yozib qo'ying, mana xudo xohlasa akamiz o'sha yozilgan yozuvdan motivatsiya olib yana ham narxlarni tushiradilar xudo xohlasa. To'ppa to'g'ri. Oshna buni оптом baribir hamma partiya chiqaryapmiz hozir. Hamma partiya chiqarayotgan bo'lsak, baribir оптом hammasi olaman degan obunachilar uchun baribir chiroyli qilib kamini qilib beramiz. Oshna. Buni ham to'qqiztasini bir joyga olamiz desin, kamini qilib beramiz. Yasha. Aytganimiz bo'lmaydi. Bitta, ikkita, beshta, to'rtta, 10 ta tanlab olish olsin оптом narxida. Bu vaqt tursa bo'ldi. Gap yo'q. Доставка miz? Доставка miz оптом hammasi olg'onga Samarqandgacha бесплатно. O'sha aytganimizdek 5 to'rtta, 3 to'rtta bo'ladigan bo'lsa, vodiy bo'ylab бесплатно. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar akalar, xudo xohlasa. Zo'r bo'ldi. Obunachilar, mana xudo xohlasa keyingi partiyamiz. Hop. Do'stim, bular soni nechta ekanda? Soni 14 dona oshna. Hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. Yosh oyligiga keladigan bo'lsa, 7 oylik atrofida. Obunachilar, mana ko'ringda, videoda partiya partiya bo'lib chiqib kelyapti. Videoda bilish qiyin mana. O'shaning uchun real tepasiga kelsangiz faqat narxida bilasiz farqini. Xo'p, 16 ta dedingiz buni? 14 dona. 14 ta, 7 oylik. Bo'ylari nechi bular? Yerdan baland. Bo'ylarini video davomida o'lchayveramiz-da. Qani, o'shanchi polvon. Shular bo'ylarini bir qator ko'rsatib. Молодец. Shayir bola ekan mana shogirdingiz. Mana bismillah. Mashalloh, 73, 74 atrofida ekan. Qo'y, ushla. Ko'r. Qani? Ko'r. Bunisi ham 75 tepasiga o'ynar ekan. Bo'ylariga gap bo'lishi mumkin. Oshna, bo'ylari 75 плюс минус. Bir qator o'lchab ko'rib ham 75 плюс минус. Soni 14 dona. Hammasi qo'chqor. Narxi ham yengil, oshna. Nechi puldan qilib beramiz bu 14 tasini? 14 tasini bir joyga bo'lsa, mana, 4 million so'm emas. Mayda chuydasi bir joyga bo'lsa, oshna, 3 million 700 ming so'mdan og'an odam baraka topsin. Sog' bo'lsin. Gap yo'q. Xo'p, qarang, Rivojdan endi mana shu partiya videoni ko'rib kelyapman, mana shu partiya menga tushdi. Lekin ozgina o'tib bering, shuni hammasini bir joyga olaman. Duo qilib qo'yamiz degan akalarimizga o'tib beradigan joyingiz bormi? O'tib beramiz. Oshna, ikki ham joy o'tib beramiz. Telefon qilishaversin, kelishaversin, o'tib beramiz. Оптом bir joyga bo'lsa, обязательно o'tamiz, oshna. Endi shoshiltirib qo'ying, o'tib keling, Rivojdan. Va video davomida o'tib qo'ying deyapsiz. Video davomida o'tib bering. Keling. Bugun Bugun arzon bo'lsa, arzon bo'lsin. O'zi arzon bo'lyapti. Xursandchilik, keling, hop deng. Qo'lingiz Gol 3 million 600 ming so'm og'an odam baraka topsin. Akalar, zo'r bo'ldi. Boso'radigan joy keldi. Mana shu joyda ko'rayotgan bo'lsangiz, videoni yaqinlarga tarqating Telegram gruppalardan. Доставка qaygacha bo'ladi buni? Доставка ham оптом hammasi oldi, Samarqandgacha бесплатно bo'ladi. O'rtasidan bo'lib olishsachi? O'rtasidan bo'lib olishsa nechta bo'ladi soni? 14. 14. 7 ta. 7 ta bo'ladi. Yettita. Toshkentga бесплатно bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, shoshiling, videoni qo'ldan kelgancha tarqating. Laykni bosib qo'ying, kommentariyaga otangga rahmat deb qo'ying. Videoda ko'rib olganingizni ham uyga borganda rahmatini aytasiz inshaalloh. Oshna, menga qarang, bo'ldi, bunday qilamiz. Aha. Yoqqan tanlab olishsin 36. 3 million 600 ming so'mni оптом hammasini olgan, baribir kamini qilib beramiz. Og'a odam baraka topsin. Duo qilib qo'ysa bo'ldi. Gap yo'q. Aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa, Rivojdan aka чётко qilib ishingizni bitirishadi. Shoshiling imkon qadar, zo'r bo'ldi. Xudo xohlasa, mana keyin partiyalarimizga soni 4 dona ekan. Hop, qo'chqor hammasi. Ha, qo'chqor hammasi. Yosh o'liklari qanaqa bular? Yosh o'liklari 6 oylik atrofida. Hop, bo'ylarichi yerdan balandligi? Yerdan balandligi 70 santimetr nari beradi. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, narxi nima deymiz bo'ladi? Hammasini bir joyga. O'zi to'rt dona bo'lsa, oshna, bitta obunachini qo'shsa. Ya. Videoni oxirigacha kuzatib, laykni bosib, ota onangga ming rahmat deb yozib, qo'llab quvvatlab turgan obunachilar uchun 3 million 300 ming so'mdan bir chek olgan odam baraka Sog' topsin. bo'lsin, otangizga rahmat. Akalar, videoni qo'ldan kelgancha tarqating do'stlarga, kimga yuborib qo'yishni bilasiz. Xudo xohlasa, sizdan xursand, rahmatini. Доставка qaygacha bo'ladi dedik? Доставка bu to'rttasini olganga vodiy bo'ylab бесплатно. Gap yo'q. Aloqaga Vodiydan chiqing. tashqariga доставка masalasiga yordam beraversa, бесплатно yetkazib borib beramiz. Gap yo'q. Kanalga obuna bo'ling. Inshaalloh obuna bo'lib qo'ysangiz, mana shunaqa arzon qo'ylardan xabardor bo'lib turasiz. Shu chap tomonda, kimdadir o'ng tomonda obuna tugmasi, shuni bosib qo'ng'iroqni chalib qo'ying. Chiqarayotgan videolar sizlarga muntazam ravishda esingizga borib turadi. Charchamanglar, o'zidan ehtiyot qiling, akalar. Obunachilar, mana shu Chorva olam kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, arashan qo'zi qo'chqorlar toza hisoblanib zo'rlardan chiqadi. Mana kimdadir подписаться, kimdadir obuna bo'ling tugmachasi bor, shuni bitta bosib qo'yamiz. Bosib qo'yganimizdan keyin qo'ng'iroqcha chiqadi. Qo'ng'iroqchani ham bitta bosib qo'ysalar, mayda hammasi degan knopkasi bor. Birinchidagisi. Birinchidagi все deganni bitta bosib qo'ysalar, biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Xudo xohlasa, yaxshi qo'zi qo'chqorlarni o'tkazib yubormaysizlar. Yashang.